hammaga salom azizlar sizlar bilan shirin zabonim kanalimizga obuna bo'ling va yulduzlar bilan yanada yaqinroq bo'ling o'zbekiston xalq artisti to'ti yusupova vafot etdi o'zbekiston xalq artisti to'ti yusupova sakson yoshda vafot etdi bu haqda o'zbek milliy akademik drama teatri xabar qildi ustoz san'atkor o'zbek teatr va kino san'atining yirik namoyandasi o'zbekning atoqli va ardoqli ijodkori o'z ijodiy uslubiga ega aktrisa yurtning duogo'y onaxoni samimiy va kamtarin inson o'zbekiston xalq artisti to'tixon yusupova tabarruk sakson olti yoshda bandalikni bajo keltirdi allohning irodasi ekan to'tixon onamizning ortidan qoluvchilarga o'zi chiroyli sabr bersin rahmatlining oila a'zolariga barcha yaqinlariga ta'ziya bildiramiz alloh marhumaning manzil makonini shoistayi jannat qilib oxirat saodatiga yetkazsin deyiladi xabarda ma'lumot uchun to'ti yusupova 1936 ming to'qqiz yuz o'ttiz oltinchi yilning o'ninchi mart kuni samarqand viloyatida tavallud topgan toshkent teatr va rassomlik in institutini tamomlagan bir ming to'qqiz yuz ellik yettinchi yildan o'zbek milliy akademik drama teatrida faoliyat yuritgan teatr sahnasida hafiza sonya qorasoch hojar nuri ona xonzoda shafaq rahima sotta fotima zebi nodira mastura kabi turli qahramonlar obrazini yaratdi shuningdek aktrisa kinoda samarali faoliyat yuritgan tyusupova bir ming yilda o'zbekiston xalq artisti unvonini olgan 2020 yilda mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlangan 2021 yil yozda ham aktrisaning vafoti haqida xabarlar tarqalgan keyin bu xabarlar tasdiqlanmagandi